Repita o reverente. Repetiți, repetiți. Yaqinda singlim farzandli bo'ladi. Men ham qachonlardir oddiy kambag'al bola bo'lganman. O'shanda menga ham sevgan qizimni olib berishmagandi. Ana biroq men o'z qizimni baxtli qilishimga ishonishmagandim. Hozir esa o'sha. Ha, hozir esa o'sha men sevgan ayolning ikkita farzandi. Shu nabirasi bor. Qimor o'z yerga tekkan. Eri ancha yil oldin o'lib ketgan. Farzandlarini o'z o'stirib bir oddiy kvartirada yashaydi. Balki o'shanda uydagilari menga sandan ko'p. Menga kelgan. O'sha qimaymi bo'lmasa. Turibdi, birinchi ko'z yosh kelsin. Chunki men o'zim ala xonim bilaman. Ha, men aytmoqchiman. Shuning uchun nayizda bilan bo'ladi. Ha, nayizda bilan ko'zga yaqinroq chunki kelish mumkin-da, yaxshi deb o'ylayman. Ko'zga ishlaganmisan? Mana bizdan zalm ish yo'q. Biz kurtni boshlaymiz. 9 ta 10 ta odam bitta ota-ota hammasi bo'ladi. Tamam. Ular aktyor o'zi xoli qolib qolsa, biz stop deb o'tirmaydi. Maqsad aktyorni chiqarib olish kerak emas holatda. O'zgiga joyda ular buzib ketaveradi. Davom ettirib ketaveradi. Ana shunda aktyorga mazon kechadi-da. Ular unda qo'l qo'lni harakati bilan, demak, boshqa yerdan boshlab unaq qilganlarni misol uchun. Bu yerdan bitta olar demoqchiman-da. Biz stop turib, yana boshqa yerdan anaqa qiladi. O'sha holat nol bo'lib bo'ladi. Ha? Shu. Fikr yo'qolar, ko'z bo'lib turib turadi-da. Siz nima deysiz? To'g'ri aytadilar. Ne to'ka Turkiyada, Yevropada ham shunaqa. Buja va problema. Shoshmasan so'z. Ha, aytaman. Bu emotsional. Ikkinchi kamera bu davlat hozir Yevropa davlat bo'lgan. Aziya, Central Aziya, Osiyoda qo'yaylik. To'g'rimi? Qaysi tilda gaplashasizlar? Kirib keldi Shahboz. Shahboz kirib keldi, siz tanib qoldingiz. Bu yalangoyoq bo'tdi, nima qotdi dedi. Bu juda payam cho'tib tushunmadi. Faqatda kelib aytdi, "Men qizingizni sevaman, uni baxtli qilaman" deydi. Narmin xafa, aytdi, "Keting erkin aka, men sizni ko'nglimga yo'l boshqa, sizni yaxshi ko'rmayman" deydi.
Keyin xat akam aytdilar. Ha, yigit, ha, qizimni ko'yni yo'q ekan. Nima qilasan, bostirib kelib? Oldin nima qilmaysanmi dedi. Hozir ham o'z ish qilmaysanmi, deyapti. Aka, sevadi qizingiz. Qizingiz agar meni sevmaganda qo'lida 5000 so'mlik olgan taqinchoqni hali taqib yurmasdi. Yo'q, keting deydi. Urushib ketadi, quda yetadi, yalangoyoq. Sen meni kimligimni bilasan, men otxamni buzsam, otdan chiqaraman deydi. Aka, aka, qarachi, bu ishni men hal qilaman deydi. Tashqariga chiqib ketdi. Erkin bilan gaplashyapti hozir. Siz botda aynı shu paytda nima qilasiz? Botda. Ha. Botda quda ham turibdi. Qudani oldida ham xijolat bo'lasiz. Menga qara. Voy qiz, hamma narsani sen bo'l o'zing boshlagansan. Endi ko'rdingmi, hamma yo rasvo bo'lib yotibdi. Shu yalangoyoq bilan ketmoqchimisan bo'ladi. Ertaga bu seni baxtli qilishiga ishonmasanmi deydi. Qo'ysang-chi, bunaqa skaskalar, bunaqa ertaklar, chi anaqada bo'ladi faqat. Ertaklarda bo'ladi, kitoblarda bo'ladi. Bu seni bir kun xor qiladi-da, tashib ketadi. Buni maqsadini men bilaman. Buni maqsadi bizani boyligimizga pulga erishish. Sen nima qilmagin bo'ladi-da? O'ylab, buni o'ylatib qo'yasiz. Oyi, oyijon, men u bilan baxtli bo'laman. Ishoning, bizga imkon bering menga, iltimos. Oyi bir marta imkon bering dedi. Yo'q, sen qizing esing joyda emas. Hozir xoy-xalasda ishonib uchib yuribsan. Men rozi emasman, bunga qarshiman dedi. Otang ham kalida hozir qarshilar o'sha yerda. Degan paytda erkak kirib keladi. Erkak kirib kelgandan keyin Narkiz dedi. Adang rozi bo'ldi. Dadang bilan gaplashdim. Ular rozilar dedi. Agar sen ham rozi, men seni baxtli qilishimga ishonsang dedi, men seni tashqarida kutaman dedi, chiqib ketadi. Chiqib ketgandan keyin, ketaver, ketaver, qayerga rozi bo'ladi bu. Esi joydami buni, adangni ko'ndirganmi shu yerda. Bunaqalarcha mashinlik bo'lib ketganda, anaqa bo'ladi desa, keyin bu qiz o'ylab ko'radi. O'ylab ko'rayapti deb Narmi, oyijon, men shu bola bilan o'z kelajagimni tasavvur qilaman, men u bilan baxtli bo'lishimga ishonaman desa, ahmoq qiz dedi. Ertaga agar ming nima bo'lgan taqdirda ham ostonamga oyijon men xato qilmadim deb qaytib kelsang, men seni uyga kirgizmayman, tushundingmi dedi. Bo'ldi, siz xafa bo'lasiz, ketadi. Bu yerda xudingizni oldida xijolat bo'lib qolasiz. Bo'ldi, alohida to'shkasi. Xudani olib to'shkasi bu yerda. To'shkasi bu yerda olamiz. Mana mana shu zo'r. Bemalol yurib, chiqib, o'tirib, o'tirib bemalol. Tushundinglarmi? Bunda dubl bo'lmaydi. Tekst chunki o'zida kamera bo'lsa o'xshab qilardi-ku, bu ikkita kamera bo'ladi aslida. Tekst o'zimizdanmi? Sal mindaroq ishlaymiz, ha, iltimos. Mavjuda aka ketyaptilar. Qizim, jon qizim. Nargiz jon qizim. U bola seni xona vayron qiladi. Biz o'ylaymiz, hamma nima bo'lamiz. Otaxona buzma, jon bola. Men o'ylab, ota-onangni o'ylayman. Dadang adashyaptilar. O bola seni ham bizni ham xona vayron qiladi. Unga faqat bizni mol mulkimiz kerak, jon qizim. Voy, mashina to'la tog'orilar, qatqon borish kerak buni, so'ringlar. Ha, olib kiringlar, olib kiringlar, olib kiringlar. Voy, quda kelyapti, quda. Bunda ko'rib, ko'rib qol. Sengiz xor bo'ldi, hammani oldi, taqo shohirxon bo'lib ketdi. Alohida kulpni olamiz. Kim? Atsenkalar. Senga bir, senga baribir rahmat, meni bir bor hayotga qaytargani uchun derkan. Chunki bu ketib o'r ekan-da. Mayli, o'g'irilgan paytda Nargizni to'xtatib qolar ekan. Otasi, onasi uni to'xtatib qolar. Kudana gap bor ekan. Bu jinnimi? Hoy bola. Yo'q, bu keyin ikkinchi. O'g'lan bo'lish shart. O'g'il bo'lish kerak. O'g'il bo'lish bo'ladi, jigarimni. Qaysi marosimda o'g'il qatnashmasa bo'lmaydi. Qarochi o'tirib nima qilgan bo'lsa. Bo'ldi, tushundim. Bir bola. Buni yutib qo'yasiz. Tak, motorga es kim yo'q qadimi? Buni chuqur gapirsa, chuqur olamiz.
Vaqt xoli bo'yapti ham. Mana to'g'ri qildim, xolda degan ham sanlarga. Layla, kim qana xolilar. Men bilsam xol nima lekin? Lotin seri ham. Nima bu? Mo'yla uchun. Bu meni vizitka. To'g'ri, nima dedi? Agar mo'yla olsangiz. Qadar yaxshi maqtasam bo'lar ekan, yetdiruvdi. Ertaga yani chaqirdi, men bo'lam. Ertaga gapirmoqchi edim, ertaga. Ya, chopchizurmi? Ya, endi. Ya, ba'da bo'lsa ham. Keyin yana bir o'ylamayman, shu bilan qutulib ketdimiz. Tushuna. Bahodir bu yoqdan chiqib keladi. Elmi yoqdan chiqib keladi. Hatto hojatxonada o'tirsa, o'tirsin, o'tirsin. Odam nasr bo'lar ekan. Bu yoqda o'tiring. Va odamlarda o'tiramanmi? Turasan, turasan. 472. Qaringlar, qavmi. Hola. Buna bağını götürürüz de görüş gelmez. Ha, sus. Sus bir yani buldu, kolu. Yok. Başka bir tane. Bas, dva, tri, ketti. İlahi omi, perverdiyara. Oğuzlarımız koşa karısın. Uvali cüvali bulup, Allah baktını versin. Allah. Allah. Yaşı oturup sizler mi? Şimdi ruhsat deseler, bana şu, bu dümümüz gibi ne an, Hatır, ne dedi? Sindiriş var aslında. Ha oğlum, ne dedin ya? Kanı. Ya bismillah. Bismillah. 42 yıldı. Nargize. Bu da. Ya kuzak olsun. Kim attı? Kim attı? Kim attı? Bu grafitle böyle, grafitle böyle. Yalan ya iki yıldı. Kutulma geldi. Para oydu geldi iki yıldı. Ama yalan ya. Nargize. Ben götürmüş geçen. Erkin aka, ketib yo'ldan, bu nima degani? Bu yerlar ham gaparmi? Sen qanaq odamsan o'zi? Bizning uyimizga bostirib kelganing uyalmaysanmi? Odamsan o'zi, a? Yalang oyoq chiq uyimdan. Biz uyimizga bostirib kelganing uyalmaysanmi? Yalang oyoq chiq uyimdan. Ketdi Bahodir, olib ketdi. Haqiqatan to'g'ri yo? Ha, shuna to'g'ri. Stop. Yaxshi, mana mashketamiz. Qashqadaryo Surxondaryo bor ya. Ha, bular nomi mana bunaqa. Yo, bunda o'sha olamanda, to'g'ri. Ishki. Bunga, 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 bunga. Keyin qaytmaganlikki, lekin ko'zim bilan qarab bu degan boshqacha. Yigit, bu uyga bostirib kelibsiz. Nomi qizning fikrini bilsak bo'lar edi. Sen qani? Tushuntira oldingmi? Bir sekund, ha, gapimiz kerak. Lekin qo'l tushib oldi-da. Ne? Endi buni ham qanaqadan chiqib ketish kerak. To'g'ri. Bu sen sen qanaqa to'g'ri gapirdi-da? Yumo taqamizni hammadan aylanamiz. Hammani aylanib, pauza qildik. Atsin. Sekin bermasdan, bermasdan. Ha. Qarasa, kod bor. Kod bor ekan-ku. Ochib bering. Ochib bering buni. Ber. Nega o'zi kodlab qo'yasiz? Nega kodlab qo'yasiz? Shunchalik mana bittadan yozasiz. Ha, yo'q. Ko'k aka, uyqular kelib ketyapti, men bilmayman. Kimmi? Yo'q, yo'q, yo'q. O'ziga yo'q. Yo'q, o'ziga. Aha, bugun yemayman. Ket, yes motor. Ketdi, ket, ket, ket. Yes. Yo'lsiz edibsiz. Nachilik, 467 ketdi. Toner aka, shuni telefon qoling, telefonni bering. Tinchlikmi? Uxlab deymi? Bo'ldi bizning. Kechiram, bitta epizodlarni bu yerda olib shundoq klinikaga borasiz-da. O'sha epizodda qachon olasiz ki? Hozir mana tushamiz. Hozir ham tang, mamdan bitta yerga epizod olasiz, mansiz bo'ladi. Yo'q, siz bilan bo'ladi. Qarang. Ketdik. Pastdan olsak bo'lmaydimi? Bo'lmaydi, zavtra ketdik, zavtra. O'ylik shundoq. Zavtra. Ha, DNK degan joy, DNK-lik.